Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni Ma'ruf Rahimqulov kanalimizni hurmatli kuzatuvchilari. Do'stlar, kecha bilasizlar bir opamizni videosini jonli efirda chiqargandim. Ya'ni Sayyor opamizni farzandlari, mana shu Shahzodbek ukamizni chiqargandim. Ekranda ham ko'rsataman eslashlaring uchun. Mana shu sizlarni kecha qilgan ehsonlaringga o'zi kecha karta nomer qo'yish niyatimiz yo'q edi. Opamiz shu o'zlarini dardlarini yuqoridagilar rahbarlarimiz eshitsin degan maqsadda biz jonli efir qilgandik. Lekin odamlar, ya'ni siz aynan kuzatuvchilarimiz, bizni hurmatli xojonalarimiz, xojotalarimiz Marjon ehson qilaylik, shu ukamizga, shu nevaramizga yordam beraylik deganlari uchun mayli deb opamizdan iltimos qilib o'zlarini kartalarini qo'ydim. Sberbank kartalarini bir yarim soatga zakrepit qilib qo'ydim. O'sha tashlagan pullaringizni mana ekranda atchotini ko'rsataman. 11500 rublmi shuncha pul yig'ilgan ekan. Avvalambor hammadan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Men juda ham xursand bo'ldim. Yo'q joydan qarib 2 million so'm, so'mga endi 2 million bo'ladi. Shuncha pul yig'ildi yo'q joydan. Точно aytadigan bo'lsam 1 million 650 ming so'm shu opamiz O'zbekiston kartalariga yechib, hozir mana bugun to'g'risi aptekadan qarzlari bor ekan, dori-darmondan o'sha aptekadagi qarzlarini berib va ortgan pullariga shu o'g'illariga, ya'ni shu kasal ukamizga bu narsalar olganlar. Assalomu alaykum, Marjon Xo'jayin, yaxshimisiz? Xayrli kun. Yaxshi dam o'tiribsizmi? Uydagilar yaxshimi? Alloh rozi bo'lsin. 11,5 ming rubl pul tushibdi. Hozir kelganman, bildim, chunki o'zim bizda telefonimizda O'zbekistonda anamiz telefonimiz chiqib ketib qolibdi, Sberbankdan shuning uchun ko'rsatmayotgan ekan. Hozir kelganmiz, tashlab berdilar O'zbekiston kartasiga. Hamma pul berganlardan ham sababchi bo'libsiz, bizga yordam qilganingizdan ham Alloh rozi bo'lsin, sizdan ham barchasidan Alloh rozi bo'lsin. Qancha muhtojligimiz bor edi. Allohim shu bizlarni mushkullarimizni oson qilgan insonlar barchasidan Alloh rozi bo'lsin. Allohim Shahzodjonga ham yaxshi insonlarni yuborib, bolajonim ham sog'ayib ketsin. Ming ming rahmat ota-onangizga, rahmat Allohim siz ham. Nima kamchiliklaringiz bo'lsa Alloh yengil qilib bitirib, hayot tarzi jannat qilib. Doim endi xalq xizmatida bo'lib yuring, duolar olib yuring. Hozir aptekaga kelyapmiz. Aptekadan ancha qarz bo'lib qolgandik. Shularni berib yana plyonka, Shahzodjon o'zi kerakli narsalar. Shularni berib Shahzodjon o'zi kerakli narsalarni yaratamiz. Rahmat sizga, mingdan ming rahmat. Men juda ham bu narsadan xursand bo'ldim va yana ham o'sha video qilib yoritib berishga qaror qildim, sababiki haqiqatdan ham ehsonni joyi. Hurmatli akalar, opalar, mana shu videoni birgalikda ko'raylik. Keling, shu ozgina 5 daqiqa vaqtingizni ajratingda mana shu videoni qo'llab-quvvatlab, layklar bosib, shunchaki bir ko'ring. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlarimiz. Musofir yurtda yurgan vatandoshlarimiz. Mana biz oldindan ko'p internet tarmoqlarida ko'rganmisizlar o'g'limni, mana murojaatlarimni. Mana murojaatlarim mehribon xalqimga, ularning kelgancha shu balam duo qilinglar, yordam qilinglar. Murojaatim prezidentga yetib borguncha tarqatinglar mani murojaatimni, iltimos qilib so'rayman. Mana yaqinda 3 yil bo'ladi shu balam shunday holatga tushganiga. Bir o'g'lim 99 yil o'g'lim voqea joyida olamdan o'tgan. Bu 97 yil o'g'lim Shahzodjon. Internet tarmog'idagi yaxshi insonlar 80% inson taniydi, so'raydilar sizlardan Alloh rozi bo'lsin, doim duo qilasizlar, duo qilganlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Shu bolajonimni man chetdagi vrachlarga, shifokorlarga ko'rsatolmayapman, O'zbekistonga olib kelib. Tuman hokimimiz chetdan vrachlar olib kelamiz, ko'rsatamiz dedilar, lekin Toshkentdan ariga o'tolmayapmiz, biz Samarqand, Toshkent vrachlaridan ariga o'tolmayapmiz. Balkim chetdagi vrachlar, kuchli mutaxassislar ko'rsa,
Yaxshi bo'lib qolar. Ancha mana gaplarga tushunayotgan bo'lib qolgan. Qo'lini harakatga keltiryapti. Lekin qiynalyapmiz, Rossiya. Qiyin ekan juda ham. O'zbekistonda bemor qarash juda ham og'ir ekan. Hurmatli tomoshabinlar, menga juda ham ko'p murojaat bo'ladi. Juda ko'p murojaatlar bo'ladi. Ichida uy qurib bering yoki boshqa qilib bering deb bir ikkita ahmoqlar menga telefon qilib, jonli efirimda ko'rsatganman shu narsani murojaat qilib, men issiqda qiynalyapman, menga konditsioner olib bering deganlar bo'ldi-da. Avvalambor uzuru, uy qurish, konditsioner olish, maishiy bunaqa narsalarni olish bu muhtoj degani emas-da, to'g'ri, u narsa kerakdir, lekin bu degani undan battar oilalar bor. Mana hozirgi videoda ko'rsatib turganimdek, bu onaxon bir farzandlari olamdan o'tgan. Ikkinchi farzandlari mana ming bor uzuri o'lim to'shagida yotibdi. Hayot uchun kurashib yotibdi. Ona uchun bu juda ham qiyin. Onasi, otasi juda ham qiynalyapti hozir. Shuning uchun siz bilan bizning qo'limizda bir insonga jon berish, bir insonni yurg'izib yorish emas. Siz bilan bizning qo'limizda ozgina bo'lsa ham moddiy jihatdan yordam berish va duo qilish qo'limizdan keladi xolos. Keling, shu yordamni biz qilaylik. Yaxshi-yaxshi malakali vrachlar, malakali doktorlar o'zlari e'tiborlari qaratib, mana kecha jonli efirda ham yaxshi bir doktorimiz bor ekan, vrachimiz bor ekan, o'zini klinikasiga taklif qildi. Balki mana shu videolarimiz sabab katta insonlarda bir e'tiboriga tushib shu ukamiz operatsiyalar bo'lib yaxshi bo'lib yurib ketsa, biz duo qilsak, biz yordam qilsak, bu narsalar bo'ladi. Biz innamasdan chetda qarab tursak, ko'rib ko'rmaslikka olib ketsak, bu albatta yomon bo'lib tugaydi. Biz uyda yaxshigina ovqatlansak, bu inson shpris bilan qanaqadir bir ovqat qornidan jo'natsa farzandiga. Bu ona uchun qanchalik og'irligini siz va biz tushunsak kerak menimcha. Inson bolasi tushunadi. Agar biz inson bolasi bo'lmasak, bu narsani tushunmaymiz. Shuning uchun do'stlar, bu haqiqatan ham ehsonli joy. Mana sizlarga yana ham ko'rsataman. Kechagi tashlagan pullaringni atchotda 11500 rubl. 11587 rubl. Adashmasam, shu mana ko'rsatib turibman. 1,648,000 so'm kartalariga, o'zbek kartalariga tushirib, shu mablag'ni hozirgi kunda ishlatdilar. Mana shu qarzlarga berganlar aptekadan, dorixonadan va endi pampers u narsa aytiyot shart emas. Xullas, kalam shu bemorga, shu kasalmand ukamizga, dardmand ukamizga nima kerakli narsa bo'lsa, shu onaxon xarid qilib, sizlarga duo qilib, rahmat deyaptilar. Kelinglar, bu video tashlagan videolari o'z aslida men kecha chiqarishim kerak edi. Lekin kecha chiqara olmadim, vaqtim bo'lmay, jonli efir qilib berdim. Allohga ming shukr, sizdek hurmatli kuzatuvchilarim bor ekan, tashlab qo'yishmaydi. Yordam qilishyapsizlar. Poddeshkada turyapsizlar, gap bo'lishi mumkin emas. Yana ham yordamlaringiz kerak. Mana shu necha yildan beri kasal bo'lib yotgan bu ukamizga topgan pullari yetmaydi, kerak bo'lsa hammasi dori-darmonga, mana shu narsaga ketyapti. Biz yordam qilaylik. Bu ukamizni oldin uylangan, shuni bir qizchalari bor ekan. Shu qizchalariga mana ona qizimizga ham bitta chiroyli qilib sovg'a berishadi, boshqa qilishadi. Menga ishonasizlarmi? Bir oy oldin reklama pulini tashab qo'ygan odamlar bor. Reklama datillarim men reklama pulini to'lagan. Bizda kelishuvimiz shunaqa bo'lganki, mana shu har bitta chiqarayotgan videoyimga men uni reklama qilib borishim kerak bo'lgan. Hozirgi reklamani ham mana shu hozirgi videoyimga ham reklama chiqarishim kerak edi. Lekin bunaqa ahvolda, bunaqa murojaatda, mana bunaqa videoda men reklamani chiqara olmayman, ming halol bo'lsa ham. Ular ham ko'rib turgan bo'lsa, avvalambor uzr so'rayman. Bugun bo'lmasa ertaga albatta chiqadi ularni reklamasi. Lekin o'sha reklamalarni tashlagan pulini ham ma'lum miqdorini shu opamizga men ham ehson qilaman. Haqiqatan ham ehsonni joyi. Biz ham hammamiz bilib-bilmasdan bir gunoh ish qilib qo'yamiz. Lekin mana shunaqa qilgan ehsonimiz bizga ozgina bo'lsa ham soyabon bo'ladi. Ozgina bo'lsa ham. Keling do'stlar, bu videoga befarq qaramaymiz. Bugun Ma'ruf Rahimqulov kanalini nimaga qodirligini ko'rsatib qo'yamiz. Ertangi videoim qanaqa mavzuda bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu tashlagan pullaringni atchotini albatta chiqaraman. Yoki jonli efir kechga qilgan paytim jonli efirda sizlarga ko'rsatib o'taman. Rahmat. Kecha 11500 rubl tashlagan bo'lsanglar, yana ham pul tushayotgan ekan, sababi promotor bo'lyapti, odamlar ko'rishyapti. Kechikib qolgan insonlar, ehson qila olmay, ulgurmay qoldim degan insonlar hali ham mablag' tashayapti, yordam qilishyapti. Keling do'stlar, sizlar ham yordam qilinglar. Mana O'zbekiston kartalarini ham qo'yib qo'yaman, Rossiyaskiy kartalarini ham Sberbankda ham qo'yib qo'yaman.
O'zbekistondan turib ham pul tashlashlaring mumkin. Kecha bu imkoniyat yo'q edi jonli efirda. Qanchadan qancha insonlar mendan norozi bo'lishdi. O'zbekiston karta yo'qmi deb. Mana O'zbekiston kartani ham qo'yaman. Rossiyada yurgan insonlar uchun Sberbank kartani ham qo'yaman. Qo'ldan kelgancha bitta yordam qilib boramiz. Qadrli do'stlar, sizlarni yaxshi ko'raman, sizlarni hurmat qilaman.